Namangandan ko'plab muhaddislar, olim va ulamolar, shoirlar yetishib chiqqan. Ular sirasiga Abdulaziz Majzub Namangoniy, Muhammadxon To'ra, Mehmonxon To'ra, Ishoqxon To'ra Ibrat kabi fozil va fuzalolarni kiritish mumkin. Keng yillarda bu bobokalonlarimiz bilan nafaqat faxrlanish, balki ularning boy ma'naviy merosini tadqiq etish va targ'ib etish, qolaversa, ularga yuksak ehtirom ko'rsatish maqsadida allomalarimiz yashab o'tgan joylarni obod qilish, muqaddas qadamjolarga aylantirish borasida ko'plab xayrli ishlar qilinmoqda. Xilvat mozor ziyoratgohi keyingi yillarda Namangan viloyatidagi yangi qiyofa kasb etgan tabarruk qadamjolardan biri hisoblanadi. U Namangan tumanidagi Mulla Kultning qishlog'i hududida joylashgan. Namangan tumanida joylashgan Xilvatxona va uning ikkinchi nom bo'lgan Chillaxona arxitektura yodgorlik manbalariga ko'ra tarixi 18-asr deb belgilangan. Bu joyning yon atrofi qabrlar bilan o'ralgan, hamma yoqda qabrlar bor va o'rtasiga bino qurilgan bu Chillaxona. Ya'ni bilamiz, islom olamida inson o'zini ruhan va jisman poklash uchun chillaxonalarga kelingan. Shuning uchun bu joy ham qabrista ham o'rtasida xilvatli, hech kim bo'lmagan joy bo'lganligi uchun bu yerga o'sha xilvatxona, xilvat joyda o'zini poklash uchun kelib, bu yerda chilla o'tirib, yeyish ichishdan, birovlardan muloqot qilishdan tiyilgan. Tarixiy manbalarga qaraganda, bu manzilda ma'rifatparvar alloma Ishoqxon To'ra Ibratning avlodlari, aniqroq aytadigan bo'lsak, ota-bobolari yashab o'tgan ekan. Ibratning avlodlari qo'lida shu paytgacha saqlanib kelinayotgan shajara varaqasida Ishoqxon To'ra Ibrat Xo'ja Ahmad Yassaviy avlodlaridan ekanligi qayd etilgan. Xilvat mozor ziyoratgohi qadimiy bo'lib, bu yerda Ishoqxon domla Ibratning o'sha avlodlari, ajdodlari bo'lmuş, Ne'matulloh Turkistoniyning qabrlari bor. Hamda Ne'matulloh Turkistoniydan ketib u kishining avlodlari qabri bor. Ne'matulloh Turkistoniy ham bevosita mana shu bizni tariximizni yorqin yulduz Ishoqxon Ibrat bilan bevosita bog'liq bo'lib turib, Ishoqxon Ibrat ham mana shu kishining bevosita avlodlari hisoblanadi. Ishoqxon Ibrat o'sha tavallud topgan paytlarda bevosita mana shu Namangan tumanidagi ziyoratgoh joylashgan Mulla Kultning qishlog'i To'raqo'rg'on tumani tarkibida bo'lgan. Bu paytda Namangan tumani, balki boshqa tumanlar, demak, bu tarixda mavjud bo'lmagan. Demak, o'sha payt Ishoq Ibrat tug'ilgan paytida To'raqo'rg'on tumani Mulla Kultning qishlog'i bo'lganligi sababli ko'pchilik o'sha Ishoq Ibrat To'raqo'rg'on tumanidan deyiladi. Bu ham aslida to'g'ri. Bu yerda Ishoqxon To'ra Ibratning bolaliklari o'tgan. Shu yerda katta bo'lib, shu yerda ilm olib, mana shu Mulla Kultning qishlog'ida ma'naviyat ma'rifat taratish barobarida butun mana shu sobiq Qo'qon xonligi hududida o'zlarining ma'rifatparvarligi bilan nom chiqargan shaxs hisoblanadi. Bu yerda bevosita Ishoqxon Ibratning avlodlarini qabrlari ham hamda o'zlarining ramziy qabrlari mana shu manzilga joylashgan. Nega ramziy qabr demoqchiman? Ramziy qabr deganimki, Ishoqxon domla Ibrat 1937-yilda qamoqqa olinganda 39-yillarda Andijon turmasi vafot qilganlar. Bu kishini o'sha bevosita o'sha jasadlari o'sha Andijon viloyati hududida qolgan, lekin biz bu yer o'rganish jarayonida Ishoqxon domla Ibratni shu yerga qabrlarini ko'chirmoqchi ham bo'ldik. Lekin u yerda Ishoqxon domla Ibratning haligi dafn qilingan joylari qandaydir hali aniq emas ekan. Chunki u yerda faqat qatag'on qilinganlar, u yerdagi nom, ism yozilmagan bo'lgan sababli biz bundan chekindik, lekin qadimda o'sha Ishoqxon Ibratni o'sha qizlari, o'sha turmush o'rtoqlari bevosita Ishoqxon Ibrat o'tgandan keyin bu yerda o'sha avlodlar, ajdodlari Ne'matulloh Turkistoniyning qabrlari yonida bu kishining ramziy qabrlarini barpo qilingan. Demak, ramziy qabr hozir shu yerda hisoblanadi. Islom olamida avliyolar deb sanalgan Ahmadlar bo'lgan, shulardan biri Ahmad Yassaviy hisoblanadi.
Soxon Ibrod mana shu Ahmad Yasaviyning avlodlaridan hisoblanadi. Ularning ota-bobolari 18 asrda islomdagi rukunlarni bajartirish va uni keng yoyish, targ'ib qilish, insonlarni hidoyatga chorlash uchun hozirgi biz turgan manzilga yuborilgan va bu yerda xalqni yon atrofdagi, balki o'sha Farg'ona vodiysidagi xalqlarni ham hidoyatga joylashda xizmat qilishgan. Va ularni qabrlari mana shu chillaxonani yon atrofida turibdi. Chillaxonamiz 4 asr, 5 asrlik tarixga ega bu joylarga Hoji Ahmad Yassaviy avlodlari Ne'matulla Hoji Turkistoni 18 asr oxirlarida kelib joylashgan. Ne'matulla Hoji Turkistoni ilmli, ham diniy tomonlama, ham dunyoviy tomonlama mukammal olim inson bo'lganlar ular ham. Undan keyin Sunnatulla Hoji, Ne'matulla Hoji Turkistonning avlodlari Sunnatulla Hoji shu joyda yashab o'tishgan. Undan keyin Sunnatulla Hoji o'g'illari Junaydulla Hoji shu joyda yashashgan. Mana shu chillaxonani o'sha Junaydulla Hoji o'zlari qurganlar. Shu joyda 40 kun chilla o'tirib, shu bilan haj safariga ketganlar. Bu Junaydulla Hoji Isaxon Tura Ibrat bobomizning otalari bo'ladi. Ma'lumotlarga qaraganda, Ibratning otalari Junaydullaxon To'ra safarga ketishdan avval shu chillaxonada chilla, ya'ni 40 kun ham ruhan, ham jismonan o'zini poklash, barcha narsalardan saqlanish tartiblarini bajargan ekanlar va so'ngra haj safariga shu yerdan ketganlar. Isxoxon To'ra Ibrat ham onalari bilan haj safariga ketishdan avval shu manzilda chillada o'tirganlar. Bu yerda mana hozir yangi qurilgan o'sha xilvat mazgohida o'sha maqbara turibdi. Demak, mana shu maqbarani ichida o'rnida hozirgi kunda saqlab qolingan qadimiy bir arxitekturasi bir qadimiy bo'lgan bir pastakkina bino bo'lgan. Mana shu binoni ichida Isoxon domli Ibratni avlodlari, o'sha ota avlodlari, demak bu deganimiz o'sha 15-16 asrlarga borib qadaladi. Taxminan o'sha paytida ham mana shu Isoxon domli Ibrat avlodlari shu yerda xilvat mozor deyilgan bu yerda, xilvatxona. Xilvatxona ana shu yerda bitta mana shu qabristonning markazida bitta o'sha pastakkina gumbazli bino bo'lib, mana shu binoni ichida chilla o'tirib turib, mana juda xilvat, hech kim xalaqit bermagan joyda ijod qilishgan. Isoxon domli Ibrat ham, u kishining avlodlari ham o'sha haj amallarini bajarish uchun bevosita 40 kun mana shu chillaxonada o'tirib, yoki bo'lmasa Isoxon Ibratlarga tez bo'lmagan o'sha qishloqlardagi yana kimlardir bir shaxslar o'sha haj safariga borish uchun shu yerda 40 kun o'tirib, poklanib turib, demak o'sha Allohning baytiga shu yerdan safarga chiqishgan. Maqbaraga kirar ekansiz, uning devorlariga chizilgan Isxoxon To'ra Ibratning ajdodlari, ya'ni shajarasiga va katta qayroq toshga ko'zingiz tushadi. Manba shunoslarning aytishicha, qayroq toshda Ahmad Yasaviyning akasi Sadir Xo'janing shajarasi yozilgan. Ibratning avlodlarining hammasi ham ilmli, islom ilmida diniy va dunyo ilmlarini puxta egallagan, xattotlik san'atini yaxshi bilishgan. Soxon Ibrat ham toshlarga xat yozishni ham o'rgangan. U inson tomonidan qayroq tosh olib, o'zini avlodi, bu yerda yotganlar haqida katta bir qayroq toshga bitiklar yozib qoldirilgan. Avvallari bu bitik tosh qabr ustida bo'lgan, lekin hozir uni toshi alohida shu chillaxonani kiraverishiga qo'yib qo'yildi. Buni namanganlik manboshunos olim Ahmad Ubaydulloh tomonidan to'liq o'qib, o'rganib, xalqqa targ'ib etilgan 1996-yilda. Va 1996-yilda tuman tarixi yoritilayotganda bu joylar kelib to'liq o'rganilgan va albatta bu qayroq toshlar ham topilib, uni ichidagi manbalar xalqqa e'lon qilingan birinchi marotaba. Chillaxonamizda mana Isoxon To'ra Ibratdan qolgan yodgorlik mana 25-30 yil oralig'ida o'sha Olabuqadan o'sha qabr toshi yozganlar o'zlari olib kelib, o'zlari yozganlar shu o'sha qabr toshi ota avlodlarini
vefat yılları yazılgan. Başıda Peygamberimiz hadisleri var. Bu hadiste indi Arapça deliklingen tercihimiz. Ben sizlerge kabristanlarını ziyaret kılıçtan tuhtatken irdim. İndilikte ziyaret kılınlar, bu ziyaretiniz ahiretini islet edip taşı boş diye yazılgen de. Bundaki gün şu Nimetullah Hoca vefat yılları, Sünnetullah Hoca, yine iniler Ataullah Hoca'nı yazılgenler. Üçte namları gitken, vefat yılları. Ma'lum ki, 1937-yilda Ishoqxon To'ra Ibrat ham o'zbek millatining ma'rifatparvarlari kabi vatan xoini sifatida qamoqqa olinadi. Aytishlaricha, o'sha vaqtda Ishoqxon To'ra buni oldindan sezib, o'zining o'nlab turli mavzulardagi nodir kitoblarini xilvatxona atrofiga, qabriston ichiga ko'mib yuborgan ekan. Ushbu yodgorlik atrofini obodonlashtirish hamda chillaxonani qayta bunyod etish vaqtida tarixshunoslar Ishoqxon To'ra Ibratning avlodlari o'sha nodir kitoblarni qidiradilar va ularning bir qismini topishga muvaffaq bo'ladilar. 1930-yillarda mana shu qatag'on shamoli esa boshlagan paytida mana shu sho'ro davlati demak tuzumidagi ko'plab ajdodlarimiz mana shu qatag'on qurboniga aylashgan. Shu qatori Ishoqxon Ibrat ham mana shu qatag'on qurbonlaridan biriga aylangan. 1937-yilda Ishoqxon Ibrat mana shu NKVD tomonidan demak bu yerda qo'lga olinadi. Mana shu qo'lga olingunlariga qadar Ishoqxon Ibrat mana shu hayotda o'zi ko'rib bilib, mana shu mamlakatimizdagi ko'plab ulamolarni, mana shu ma'naviyat va milliy g'oya targ'iboshlarini demak qamoqqa olish boshlagan paytda Ishoqxon Ibrat ham bevosita demak mana shundan chetda qolmasi sezgan holatda Ishoqxon domla mana shu biz turgan hududga o'zlarini qo'llarida mavjud bo'lgan demak mana shu o'zbek xalqimizning tarixiga doir, mana shuni o'tmishiga, mana tarixiy shaxslarning hayotiga doir ko'plab kitoblarni yashirib, demak buni yashirishdan maqsad kelgusi avlodga yetkazish bo'lgan. Yashirib, demak mana shu kitoblarni ayrimlari hozirgi kunda mana shu Ishoqxon To'ra Ibratning avlodlari hamda mana shu ko'plab olimlar tomonidan topilgan. ...2017 yılda biz mana shu hududga bir tarixda sadobat obod go'shalar loyihasi doirasida kelganimizda biz bir kishi bilan uchrashgan edik. U kishi o'sha paytda juda qarib qolgan. O'sha inson aytganlarki, 37-yilda Ishoqxon To'ra Ibrat mening otam bilan mana shu qabristonning devorining tagiga qo'lyozmalarni, qay kitoblarni ko'myapkanini ko'rganman deb taxminiy joyini ko'rsatgan edilar. Biz oradan bir yil o'tgandan keyin shunga qiziqib, shu yuqoridan o'sha ruxsatnomani olib, shu yerda Ishoqxon domli Ibratning o'sha evaralari, xayrullohxonlar bilan birgalikda bu yerda qazi ishlarini olib borganimizda Ishoqxon Ibrat domli tegishli bo'lgan o'nlab kitoblarni biz bu yerga oldik. Demak bu kitoblarni biz o'sha o'rganganda bildikki, bular haqiqiy o'sha noyob o'sha Samarqand qog'ozida bitilgan bitiklar, ular haligi yozuvlari qandaydir o'z sifatini yo'qotmagan holatda bo'lib chiqdi. Universitetdagi olimlar hamda mana shu ayrim mana shu tilshunos tarixchilar bilan bular gaplashganimizda shu kitoblarni barchasida demak mana shu o'zbek xalqining, O'zbekiston xalqining boy tarixi, boy madaniy merosi, biz bilib bilmagan o'sha qadimda bo'lgan yirik o'sha ulamolar hamda mana shu olimlar xalqning hayoti haqida, ularni turmush tarzi haqida ko'plab ma'lumotlar berilgan. Kitoblarni ko'pini misol o'qib mutolaa qilganimizda bildikki, Ishoqxon domli Ibrat o'z zamonasining o'sha yetuk namoyandasi bo'lish bilan birgalikda mana shu xalqimiz sevgan, mana shu insonlar sevgan nihoyatda bir buyuk shaxs bo'lganligini bevosita guvohi bo'ldik. Xilvat mozor ziyoratgohiga yurtdoshlarimiz doimo tabarruk maskan sifatida ziyoratga kelib turadi. Ziyoratgoh maqbarasi ilgari oddiy temir panjaralar bilan o'ralgan pastakkina binodan iborat bo'lgan. Hozirda ziyoratgohning umumiy maydoni qariyb 1 gektarni tashkil etadi. 2018-2019-yillarda bu yerda keng ko'lamli obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari amalga oshirildi. 2018-yilda mana shu joyda qurilish ishlari boshlanganda, shu davlatimiz tomonidan
o'sha mablag' ajratildi. Shu kuyda o'rganish jarayonida, demak, mana shu xilvat mozori o'sha qadimiy maqbarani saqlab qolindi. Agar bu yerda biz qadimiy xilvat mozorlik deb o'sha xilvatxona saqlab qolmasa, bu yer tarixiyligi qolmaydi degan maqsadda ana shu binoni tepasiga hozirgi zamon andozalariga mos, demak, mana shu o'zimizning qadimiy arxitekturaga mos ravishda keladigan, mana shu o'zbek xalqining milliyligini o'sha qadimiy anglatuvchi sharq an'anaga mos ravishda chiroyli masjidda maqbara bunyod etilib turib, uning atrofi obodonlashtirildi. Natijada mana shu xilvat mozoriga keluvchi ziyoratchilarga sharoit yaratildi. Chunki bu yerga nafaqat Namangan tumani, balki Namangan viloyatidan, bu yerga qo'shni viloyatdan ham mehmonlar kelib turadi. Chunki shunday mehmonlar kelishadiki, bu mehmonlarning aksariyati mana shu Isoxon Ibratning ijodlariga, hayotiga befarq emas. Ular bizni O'zbekiston, O'zbek tarixiga befarq emas kishilar kelib, shu yerda kelib, demak, mana shu maqbara ziyorat qilib, mana shu Isoxon Ibrat domla haqida qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'lib ketishadi. Bu yerga misol hozirgi joylashgan joyda, demak, mana shu Namangan shahar bilan To'raqo'rg'onning, misolchi To'raqo'rg'onning Axskin qalasiga qo'rg'onligi o'tuvchi mana shu yo'lning o'ng tomoniga joylashgan chiroyli bir ziyoratgohlardan biri hisoblanadi. Bugungi kunda Namangan tumanidagi Xilvat mozor, ya'ni Chillaxona ziyoratgohi viloyatdagi ko'rkam muqaddas qadamjolardan biriga aylangan. Majmuadagi har bir inshootda o'tmish va bugungi milliy zamonaviylikning uyg'unligi aks etib turganligi esa ulug' ajdodlarimiz xotirasiga bo'lgan ehtiromning bir ko'rinishi desak xato bo'lmaydi. Qolaversa, bu yurtimizda ichki turizmning rivoji yo'lida olib borilayotgan sa'y-harakatlarda muhim ahamiyat kasb etadi. Bu yillarda mamlakatimizda turizmga bo'lgan e'tibor tubdan o'zgardi. Turli arxeologik yodgorliklar, ziyoratgohlar qaytadan rekonstruksiya qilinib, ta'mirlanib, ziyoratchilar uchun yaxshi qulay sharoitlar yaratilmoqda. Xususan Namangan viloyatida ham hozirgi kunda 150 dan ortiq ziyoratgohlar mavjud. Namangan tumani Mullakudun qishlog'idagi Xilvatxona ziyoratgohi qishloq qabristonining o'rtasida Chillaxona sifatida saqlanib qolgan. Bu yerda hozir ziyoratchilarni kelish uchun sharoitlar yaratilgan. Ayvon, alohida mana ziyoratchilarga sharoitlar yaratilganligi, bu yerda katta yo'lni bo'yidagiligi ziyoratchilarga ancha qulaylik tug'diradi. Mamlakatni shu kungacha biz aytardik, sport ko'p tanitadi butun dunyoga deb o'ylardik, lekin ziyorat mana bu turizm ham mamlakatni butun dunyoga tanitishi mumkin. Bilan biz O'zbekistonda hozir olib borilayotgan ko'plab islohotlar natijasida juda ko'p turistik obyektlarda ziyoratchilar uchun ichki va tashqi turistlarni kelib bu yerda ziyorat qilishlari uchun sharoitlar yaratib kelinmoqda. Hozir mana bu biz Mingbuloq Farg'ona umuman yo'lida bo'yida turgan hududda bevosita turizm xaritasiga e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu ziyoratgohdan sekin-astalik bilan tarixiy obyektlarga o'tishimiz mumkin. Axskin masalan yodgorligi mana shu yo'ldan borsa bo'ladigan qulay hudud hisoblanadi. Bu Chillaxonani tarixiga to'xtaladigan bo'lsak, Chillaxona Isxoqxon To'ra Ibratning ajdodlari va ajdodlari bilan bog'liq avlodlari bilan bog'liq tarixga ega. Isxoqxon To'ra Ibrat To'raqo'rg'onda tug'ilgan, jadid maktabiga asos solgan, diniy ta'lim bilan dunyoviy ta'limlarni birgalikda olib borgan, yangi usulda maktablar ochib bolalarni o'qitgan, 7 ta tilni bilgan, o'ziga xos o'qimishli, ziyoli inson hisoblanadi. Shuning natijasida Isxoqxon To'ra Ibratni ilmiy faoliyatiga asoslangan Ibrat muzeyi To'raqo'rg'onda tashkil etildi va bevosita til o'rgatish uchun maxsus Ibrat maktabi hozirda faoliyat olib bormoqda. 30-yillarda bu hududlar To'raqo'rg'on tumaniga qaragan. Shuning uchun Isxoqxon To'ra Ibratni asl tug'ilgan hududi mana shu hudud. Shuning uchun bevosita u yerda muzeyni ziyorat qilish, u yerdagi maktabni kelib ko'rish bilan birgalikda mana shu yerga kelib ziyorat qilish bir-biriga uzviy bog'liqlikni ta'minlash mana bu ziyorat turizmiga bo'lgan e'tiborni yanada kuchayganligidan dalolat beryapti. Bunday ziyoratgohlar Isxoqxon To'ra Ibrat va
bir vasıta Namangan tarixiga bo'lgan qiziqishni yanada boyitadi. Albatta, obod maskanlarga aylantirilayotgan tabarruk ziyoratgohlar qalblarda obodlik hamda nurafshonlik baxsh etadi. Zero bunday muborak manzillar yosh avlod qalbida vatanga muhabbat, milliy qadriyatlarimizga hurmat va daxldorlik tuyg'ularini uyg'otishda muhim o'rin tutadi.